Assalomu alaykum. 29-fevral, qish faslining oxirgi kuni. Zonda mototsiklimiz sotildi. 200 motor, 1,5 tonnali. Mototsiklimiz 5 kabina, borti baland. Balandligi 80 cm, razmeri 1.30x220. Mototsiklimiz 1,5 tonnali, holat. Ramalari 5-10 rama ishlatilgan. Oldi amortizatorlar 4 tali. Orqada ham amortizator mavjud. Tayyor qismi holat. Mototsiklimiz naqd pulga sotildi Namangan viloyati Yangi Qo'rg'on tumaniga. Dastavka qilib beryapmiz. Akamizga balon kulish, damkrat, kaska, svicha kulishlar qo'shimcha qo'shib berilyapti. Boshqa turdagi mototsikllarimiz ham mavjud. Qaysi turga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Sharxon tumanida joylashgan. Nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz pastda.